Nozimjon, yaxshimisan? 2 kilo kartoshka tort. Cho'qing, cho'qing, toy bola. Alanga ekan. Давай, давай. Давай, давай. Ko'rib qolmasin, tez, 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 tez to'yib oling. Yaxshilab fizoni qiling. Ertaga jangingiz bor, xo'pmi? Makanlarga aralashmang, ular hayotni barbod qiladi. Давай, давай, yuguramiz концовка. Ko'ryapsizmi? Brus Li ham pechinga solyapti. Siz ham pechinga solishni o'rganishingiz kerak. 2 sekundda tovadalab qo'ysangiz bo'ladi. Kuzating, kuzating. Erta bilan turib olib qichqirmang, omadincha uxlaylik. Давай, отбой. День рождения lar qutlug' bo'lsa, bitta puf deb qo'ying, puf deb qo'ying. Ha, bo'pti, mana. O'rningizga puf deb qo'yaman. Umrimga, baxtimga qo'yog'ida silliq bo'lib yuravering. Qayerga olib boray? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, massajgami? Massajga olib boraman sizni, toy bola. Вес tashlamasangiz bo'lmaydi-da. Sizni raqibingiz yengil ekan. Shuning uchun sauna qabul qiling dedi. Massaj, massaj olib borasizmi? Agar mana shu бой da yutadigan bo'lsangiz, Xonsaroyda Muhabbat shahri.